Bitta gapda. Mana bu qizlar bironta qo'shiqqa ikkita emotsiya bajarib shunday video qo'yib yuboradi. O'sha video рек ka chiqib ketadi. Yoki biron yaxshiroq chiqqan videosini shunday o'zini qilib qo'yib yuboradi, o'sha video ham рек ka chiqib ketadi. Lekin bu yoqda bironta bola qotirgan telefonda, telefonni qotsa ham video запись qilib, o'sha videoni yarim soat montaj qilib Instagramga qo'yadi. Nima bo'ladi? Kommentariyaga kirsang, botsan, o'yiningni qara, akkauntingni qara, telefoningni qotishini qara, so'kib tashlashgan. Unda nima ayb? Telefoni qotsa ham shu streamer bo'lishni orzu qilib video запись qilganimi yoki bloger bo'lishni orzu qilib o'sha videoni yarim soat montaj qilib Instagramga qo'yganimi? Eng yomon nima bilasizlarmi? Onadan so'kishadi-da. Onada nima ayb? Keyin bola nima qiladi? Сразу to'xtatadi. Harakat qilyapti, harakatini evaziga so'kish eshityapti. Nima kerak unga bu narsa? Qilgan mehnatga bitta layk bosib, kommentga bitta reaksiya qoldirib ketish yo'q, yo'q. O'zbeklarda unaqa narsa yo'q, bir-birini so'kish kerak. Qachon birlashamiz, ey?